28. To be fe'li tarjimasida bo'lmoq anaqasi keladi. Asl bo'lmoq. Keladi. To be kim nima sifatida keladi. To be tez yozmayapman? Yo'q. Qo'lga yetib olamiz-ku. To be uchta shaklga bo'linadi. Sizlarga oson bo'lsin deb yozib ketibman. Yozib qo'ydingmi? Verb 1. Fini tagiga bitta bir qo'yasizlar. Vni tagiga bitta anaqa qo'yasizlar, bir qo'y. Verb 1 keladi o'zi. Davno. Subject plus is verb 1. Fe'l olinga fe'lmi? Verb demani? Verb. Yo'q, verb 1 anaqa emas. Subject anaqa fe'l. Variable'mi? Shunaqaroq. Shunga yaqin. Shunaqaroq. Adashmasam shunaqa bo'lishi kerak. Birinchisiga emga aga em olinadi. He is, she is. He is. To'g'ri aytibmanmi? She'ga itga is olinadi. Endi Viga bo'lsa kerak. olinadi. Olinadi.
Sakıcılık işte olmak lazım. Hı. Mana bitta gap tutib ketaymi? Pozitivga. Bunlar ne alakası? Men ustozman deyapsiz. Sağ. Men ustozman bo'ladi-da. Men ustoz men bu qaytib keladi. Men ustoz bo'lmasam. Oxirgi shu verb bir. Ko'ryaptimi? Hm? O'rtaga o'tirasizlar-da. Senga sertifikat kerakmi? 0-alt. Malsga o'xshagan. Sifr ham o'tadi bir tomonlama. Yo'q, men boradigan joyga o'tmaydi ekan. Karaga sifr o'tmaydi ekan. Faqat altsa. Topga olsin. Topga olsin-da, altsa. Grammatikani 3 oyda tugatasiz-da, o'sha вообще hammasini olib kelganda. Chalg'amang, dars bu yoqda bo'lyapti. Yozdingizmi? Ha. Gapni yozdingizmi? Ha? U doktor emas demoqchimisiz sen? Plus subject plus verb 1. Ular studentmi endi? Ular studentmi? Savol shaklida kelyapti-da hozir. Shularda hazm ishi bo'ladimi yoki yarimta mavzu qo'shaymi? Qo'shaveradi-a? Qanday qo'shadi endi?
oxiriga borib enterni bosib o'tib qo'shib ketadi. Enterni bosib ketaversangiz ko'rsatadi. Continuous. Keyin simple keladi. Birinchi continuous, keyin simple da. Kelagan shamongacha o'qiganman. Hech narsa yo'q. Hozirgi davomiy tamom bo'lib hozirgi qilayotgan ish harakatlarimizga aytiladi. Unda ham shu bir xil. Faqat verb bir emas, verb ing ga o'zgaradi present continuousda. Bu ham deyarli bir xil. Xo'sh. Subject plus are plus verb ing. Tepasiga positiv yozib ketinglar. Yozib ol.
adashasiz bo'lsin. Uchta mavzu yetadimi yo shu ikkovi yetadi? Ha? Hammasini takrorlab, ana o'qib, chaynab kiyilmascha dushanba bo'lib qo'yadi. Holisida yana bitta mavzu o'tib beraman. Holisida yana bitta mavzu o'tib beraman yoki shu yetami? Kitobdagi mashqlar bor. Kitobdagi mashq? Ha. Bekleyen bölümler. O'zimizda yangi ochgan guruh. Ismi yuvarigida qachon dars qaysi paytda bo'lishini keldi, shu holatda xuddi shu kitobdan boshladi. Bu sertifikat uchun-da bu. Birinchisi otlar ekan. Har doim zo'rcha ikkita narsa aytiladi-ku. Oxiriga es anaqasi qo'shilib ketaveradi. Mana bor-ku. Two cars, stamper, three trampers deb aytilib ketaveradi. Yes qo'shilib ketaveradi. Mana yerga buses, mashqlar qilib kelasizlar. Birinchisi anaqa qilib qo'yilgan. Limonimiz. Unit 1. Sam faqat ana mana suvlarga borki sanalmaydigan narsalarga, misol uchun suvga, misol uchun sanab bo'lmaydi-ku uni. Ha, pulga, mana sochga sam qo'yib ketaveradi. Sam qo'shib ketaveradi. Qolganlarga bilan en qo'yib ketaveradi. En mana jar a lot of breed. Cho'ttaligidaqa deyish kerak bo'lsa-chi, cho'tta butilka. Cho'tta butilgan sames. Nesi? Xevxesi. Yo'q, u prezident. Ana har xil mavzular keladi u. Hammasida bor. Present perfectda bor, past perfectda bor. Ko'p mavzular bunaqa. I have menda bor degan tarjima keladi. Tushunyapsizmi? Public kamlik. 2 cups on coffee. 2 chashka kofe bera olasizmi? deb aytilgan birinchisiga. Ikkinchisiga o'zlaringiz yozib ketaverasizlar. Two men. People deb qo'ysangiz ham bo'ladi. Men qiz bola bo'lganda women. Anaga o'tdi mana yerdagi mashqlar. Oxiriga o'tdi. Control plus bosak o'tdi. Mana yozib ketavergan. Yes.
Keyin S'da ikkita turi bor. Niki bilan ko'plikda keladi. Niki misol uchun bu naushnik meniki. This ismi chiqib qoldi. This laptop is me. Bu tushunday. Ikkita mana yerdagi anavlardi, 10-mashqlardagi mana qo'yib chiqishlari kerak ekan. Ko'p. To be hozirgi o'tganimiz mana bu. Mana bu o'tganimiz hozirgi. Mana man he'ga, boy he, woman she grillga aytiladi. It is a car, it's a laptop. Jonsiz narsalarga aytiladi mana. Mana yerga mana jonsiz narsa mana. Mana yerga he olinadi, she olinadi. Anami? Musiqa asbobi, adashmasam. Are you from England? Siz Angliyadanmisiz? Angliyadamisiz demoqchi. No, biz yo'q, biz Angliyadan emasmiz. Biz Xitoydamiz, kakras. Hi Tom, and she is Helen. U Helen demoqchi. Yo'q, u Tom bilan Helen. Shuncha mana yerda he is deb ketyapti mana yerda. He is Tom and they are friends. Ular do'st. Ot mana yerga kirishmanda olib ketilgan mana. I am, you are, he is mana yerga yozganmiz. Qisqartirmas. Mana bunda he-ni oldiga bitta anaqa qo'shtirnoq ochib s yozib ketadi. Nega are oxirini aytiladi. Endi mashqlar kirasizlar. Doctors bo'lsa ko'plikda olinadi. Rasmga qarab ham o'zi aniq qilasizlar. Ajratib olasizlar. Shunday. We are from Spain. He is not a doctor. Uzoqdagi birlik, uzoqdagi ko'plik yaqinda o'shalar hali boradi, uni o'tishimiz. Bor. There is a pen, there are markers, mashina deydi. Ko'p uzoqdagi narsalarga. To'pi bilan deyarli bir xil. Bunaqa tipa ichib ketdim. Dush o'tirish kerak bunga. Present to verb to be to be verb. To Imagine operating. Present continuously. Adjectives. Which says flowers are for you, miss. Bu kunlar sizga miss deyapti. Uzoqdagilarga aytiladi o'tmani. They are my shoes. Bu mening oyoq kiyimim deb aytiladi o't. Yaqindagi narsalarga these are. Mana uzoqdagi aytiladi mana. They are in eagles. Yo'q, are olmaydi, is olmaydi. There is an eagles. Mana bitta burgut deyapti. Is olinadi bunga. Managa ar olinadi o't. Managa s turibdi, ko'plikda mana yerda ikkita turibdi. There are balloons bo'ladi. Do you understand? Do you understand? Short answer. When we ask this, bu nima? Mana yerga qo'yib ketaverasizlar mana yerda. Kamera, bu kamera deyapti mana yerga. There is a camera. Tushunib boryapsizmi?
Unutmaydi. Who is one anaqa. Maniga qilingan ekan. Maniga men qo'yasizlar. Who is man. Nimaga bir is solinyapti? O'clock. Bu anaqa qancha deyapti? Soat. O'clock. Spell lovely. Men bu flowers qo'yiladi, ana. Bu gullarni sevaman demoqchi. Короче, qo'paq aytganda. Xo'sh. Shunday qilib ketasizlar. Has got deb mana siz aytganda. Buni ham o'tib beraymi yo o'taymi, o'tmaymi? Keyinga bizga bor, ulanmoqmi? Ha. Hali bor. This there. Shular kelaverasizlar, ha? Ko'prik aktivist. 3 ta mavzu bo'lyapti hozir. Uchta. Ana uzoqda birlik yaqindagi ko'p o'shalar ham o'lib qoldi. Mana qo'shilib qoldi. Bitta qilib o'ylayapman-da men. Men 3-unitni qilib kelasizlar-da, короче. 3-unitni tugatib, dushanba kuni 5:20 da boshlaymiz. 5:10 da tugaydi, 5:20 da boshlaymiz. Короче, videoni tugataveraymi?